hujayraning kimyoviy tarkibi barcha hujayralar tuzilishi bilan bir qatorda kimyoviy tarkibi bilan ham bir biriga o'xshashdir hujayralarda mendeleyev jadvalidagi deyarli 90 ta element aniqlangan ulardan 25 tasi deyarli barcha hujayralarda uchrar ekan kimyoviy tarkibiga ko'ra hujayralar uchta katta guruhga bo'linadi bular makroelementlar, mikroelementlar va ultra mikro hujayra tarkibida ayniqsa kislorod uglerod vodorod va azot ko'p uchraydi bu moddalar hujayraning 98% ga yaqinini tashkil qiladi 2% ga yaqinini esa kaliy kalsiy magniy ferrum natriy fosfor xlor oltin gugurt tashkil qiladi bularning barchasi makroelementlarga kiradi va ular hujayraning to'qson to'qqiz tashkil qiladi mikroelementlarga yod kuprum ruh ftor va brom kiradi bu moddalar hujayraning mingdan biriga to'g'ri keladi ultra mikroelementlarga oltin simob kumush va qo'rg'oshin kiradi bular hujayraning milliondan birini tashkil qiladi har bir kimyoviy element aniq bir vazifani bajaradi to'rtta asosiy elementlar ya'ni vodorod kislorod uglerod va azot yog'lar uglevodlar oqsillar va nuklein kislotalar kabi organik moddalarning qurilish materiali hisoblanadi kaliy va natriy asab impulslarini yuzaga kelishida va uzatishda ishtirok etadi kalsiy qonni ivitadi suyak va tishlarning mustahkamligini ta'minlaydi oltingugurt va azot oqsillar tarkibiga kiradi yod qalqonsimon bezning tarkibiy qismidir u moddalar almashinuviga ta'sir ko'rsatadi ftor tish emallarida mavjud agar u kamayib ketsa tishlarda karis vujudga kelishi mumkin temir ya'ni ferrum gemoglobin tarkibiga kiradi u qonda kislorod va karbonat angidridning almashinuvida ishtirok etadi magniy xlorofilning tarkibida uchraydi rum ba'zi hayvonlarda ferrumni o'rnini bosadi va qonni ko'k rangga aylantiradi barcha elementlar moddalarni tashkil etadi hujayralarda noorganik va organik moddalar mavjuddir noorganik moddalar bu suv va mineral tuzlardir organik moddalar esa oqsillar yog'lar uglevodlar va nukleen kislotalardir organik moddalar faqat tirik organizmlarda uchraydi shunday qilib kimyoviy jihatdan jonli va jonsiz organizmlar molekulyar darajada namoyon bo'ladi